Milli qo'shiqchilik san'atimizda o'z o'rni va mavqeiga ega bo'lgan san'atkorlar ko'p. 1980-yillar zabardast hofizlar xonish qilgan. Nafaqat go'zal kuy va qo'shiqlari, balki betakror ovozlar bilan o'z muxlislari qalbidan joy egallagan unutilmas yillar edi desak mubolag'a bo'lmaydi. Tanlaganim, sevganim soch qoramaydir. O'zbekiston xalq artisti Ahmadjon Shukurov haqida gapirish ham qiyin, ham sharafli. Katta ishlar qilib, ko'p qo'shiqlar ijro etib, o'zi bastalarda qo'shiqlariga, musiqa, o'zi she'r yozgan, ba'zi bir qo'shiqlariga she'r yozgan. Ahmadjon har tomonlama yetuk insondir. Ahmadjon aka nafaqat hofiz, hattoki qalam sohibi ham deb tushunaman. Endi san'at shunaqa bir mo'jiza narsaki, unga kirib kelsa chiqqingiz kelmas ekanda. Biz ham shu kirib qoldik-da san'atga. Yoshligida shu maktabda o'qib yurgan paytlar paxta yig'im temirga terimga olib chiqardi. İstasangiz istamasangiz chiqishga majbursiz. O'sha paytlar bir karnay bo'lardi. O'sha har bitta bir gazetada qishloqlarda bittadan karnay. Shunda qo'shiqlar berilardi. Shu tariximizda qolgan hofizlar rahmatli Komiljon Otaniyozov, Fahriddin Umarov, Alijon Hasanov, Mehri Abdullayeva, Mavrujon Uzoqov, Jo'raxon Sultonov kabi yetuk shu san'at arboblarini qo'shlari berib turardi-da. Shu bo'sh vaqtim bo'l degancha paxtadan qochib karantaga bir o'tirib olardim. Shu havasim oshib shularda men ham qo'shiq aytsam bo'lmasmikin? Shularda san'atkor bo'lsam bo'lmasmi? Ishimizda bir tug'yon paydo bo'lgan edi-da. 80-90 yillarda juda ham mashhur hofizlar ko'p bo'lgan. Aytaylik Xayrulla Lutfullayev, Fahriddin Umarov, aytaylik Komiljon Baratov. Ko'ylarga ham ko'p taklif qilardi Ahmadjon o'sha. O'sha paytda faol edi-da, faol ijrochi, faol o'sha xonanda bo'lgan. Shuni alohida qayd qilishim kerakki, o'sha davrlarda o'zbekona ashulachiligidan ma'lum darajada chekinadigan mashhurlar ham ko'p bo'lgan. Lekin Ahmadjon Shukurov mana shu o'zbekonaligidan chekinmagan. Nihoyatda chiroyli ovozi bor. Jozibali ovozi bor. Shirin, mayin bir ovozi borki, bu odamda eshitganda bir maza qilmasa iloji yo'q. Ahmadjon Shukurov o'z davrida nafaqat yurtimizda, balki qardosh mamlakatlarda ham sevimli san'atkor sifatida e'tirof etib kelingan. Eng qizig'i, mumtoz san'atimizning yana ko'plab zabardast vakillari ayni shu yillarda sermahsul ijod bilan mashg'ul edilar. Mana tengqurlarimdan chiqqanlari nima bo'ldi? Xayrulla Tulayev, mana bir yosh katta kishi, O'zbekiston xalq artisti. Kim Kamoliddin Rahimov, xudo rahmatli. Kim Nazirjon Nazarov degan esabo uyg'otmaganlar aytgan odamlar bo'ldi. Kim nomimizga birga deyar kirib keldik desak ham bo'ladi O'zbekiston xalq artisti. Eng mashhur qo'shiqchilarimiz Shiril Jo'rayev. Bir tomonda bularni san'atkorlarni boshlig'i Komiljon Otani yozib turgan bo'lsa ustozi. İkinci tomada Yunus Rejabi turganlar. Shunaqa bir san'at gullagan davrida. U davrda mashhur bo'lish anchayin murakkab edi. Ahmadjon Shukurov o'sha davrlarda o'z ovoziga ega bo'la olgan va mashhurlik pillapoyasidan ancha yuksaklarga ko'tarilgan hofizdirlar. O'sha davrlarda. 1969-yil men Toshkent davlat konservatoriyasi deradi. Shuni bitirib, menga yo'llanma berishdi Buxoro davlat pedagogika institutiga ishga yo'llanma berishdi. Domlaman o'qituvchiman, musiqa fakulteti bor edi. O'shanda endi guruhpa bilan, endi guruh bilan tanishgan payt, shularning ichida Ahmadjon Shukurov ham bor ekan. Ahmadjon Shukurov endi mendan yoshlari ozgina farq qiladi, ammo lekin keyinroq ishga kirganda endi. Ammo Buxoroda shu ustozlarning ko'p ta'limini oldim. Ularda ayniqsa shu
O'zbekiston san'at arbobi Mustafa Bafoyev. Endi men endi ustoz deya olmayman o'zimni, nega deganda men 1 yil kurator bo'lganman edi, Ahmadjon Shukurov talaba bo'lgan payt. Keyin 1 yildan keyin meni armiyaga olishdi, men armiya safida xizmat qildim, qaytib kelsam Ahmadjon yo'q. Ahmadjon qayda? Yo'q, Toshkentda. Ye. Toshkentga kelib, bu yerda ishga joylashib, bir diskam chiqargan ekan, plastinka derdi o'sha paytda. O'shanda bir 3-ta qo'shiq yozilgan ekan. Endi u payt uni chiqarishda qiyin edi. Unday-bunday odam o'zini plastinkasini chiqara olmasdi. Yo, Ahmadjon o'shanda keyin olib keldi. Biz o'qituvchilar o'tiruvdik. O'sha nimada xonada kirib xursand keldi-da. Mana birinchi mana nima plastinkam. O'shada 3-ta qo'shiq yozilgan ekan. Shu qo'shiqlar xalqning orasida tarqalib ketdi. Sohildagi majnun tol seni uchun mayus lol bo'sh solursan hamisha qo'zg'ab dildan xayol bo'sh solursan hamisha qo'zg'ab dildan xayol Majnun tol, majnun tol. Majnun tol, majnun tol. O kişi ara arada o'zi she'r ham yozib turadi. Asarlari ham yozib turadi. Lekin o'zidan boshqa hech kim o'qimaydi, hech kim ko'rsatmaydi. Shunaqa bir kamtarin inson. Ahmadjon akani dunyo qarashi juda keng. To'g'risini aytishim kerak, u menga ham ma'lum darajada ustoz. Ashu kitoblar o'qishdan boshqa-boshqalardan menga ham ma'lum darajada ustoz odam. Juda ko'p kitob o'qiydi. Juda ham ko'p Kitobam ko'p o'qiydi lekin. Kitob juda ko'p o'qirdi. Esimda bor, o'sha shoirlar bilan ham bahslashib ketardi, yozuvchilar bilan ham bahslashib ketardi. Asosan o'zlariga ashula yozib aytardilar, tor bilan yoki ansambl bilan. O'sha paytdagi ko'p hofizlar shunaqa edi, mana Ortiq Otajonov, O'zbekiston xalq artisti, mana ustoz Komiljon Baratov Ustoz Komiljon otani yozib, hammasi o'ziga o'zi ashula yozib, tordagi ansamblda aytadi. O'sha paytda shunaqa edi nimalar. Rasm rusumlar. Mana shu katta qozonda yoki katta bir aytaylik qasrda Ahmadjon aka ham bir stullardan bittasi bo'lganda endi. Mana men Ahmadjon Shukurovning bir she'ri bor edi, Bahoviddin Balogardon degan. Shuni kimga musiqa yozdim. Keyin shu muzikani biz radioga yozib oldik. Bor shuni yozuvi bor. O'shanda rahmatli Ubay Burxon, Shukur Burxonovning ukalari so'zini badiy o'sha so'z ustasi sifatida ishtirok etganlar.
ham cezasını hukum kıldılar. Yani bizim oynamızı bakıcı adam yok. Otamız karı, anamız karı adamlar. Yani o'sha o'qishni tark etib qaytib maktab o'qishga to'g'ri keldi. Qahramonimiz turmush tashvishlari girdobida qolishiga qaramasdan o'z sevgan kasbidan mehr uzolmadi. Har qanday sharoitda ham qo'shiq kuylashda davom etdi. Lekin o'shanda Buxoro xalqi Ahmadjonni yaxshi bilar ekan. Uni o'sha xonandaligini, hofizligini yaxshi bilar ekan. Buxoroda ozmi ko'pmi nom chiqar edi endi. Şu unta tüy tamoşa bo'ladigan bo'lsa 9 ga meni aytishardi. Jizzaxga tüyga va'da berdim. Boraman deb. Vaqtiga olib mana teatrdan qo'ydi chiqish shum kerak ekan. Chiqdim-da, ketadigan paytda yo'lda avariyaga tushdim. 1-2-3 odam o'ldi, lekin men tirik qoldim. Davolanishdan keyin hassa bilan hojam singan. Kelsam foyda sa qattiq qo'lida rahbarlar mani sog'-salomat qoldim deyishverga mani 41 statiya bo'shatib qo'yish ishlar. Ana endi ishrasi bo'ldi. Teatrga bordim, qo'lda hassa bilan shu o'zimni to'lgan joyimga mani ishga olishmadi. Yana qaytib keldim Toshkentga keyin. Qiyinchiliklar Ahmadjon Shukurovni doimo ta'qib etardi. Avtohalokatdan so'ng og'ir damlarda ham kelajakdan umid uzmas. Hayotida albatta katta burilish sodir bo'lishiga tuyga tasodifona borib qoldim. Borsam shu tuyda jami san'atkorlar bor, shu orasida xalq artisti mashhur raqqosa, baletmeyster Mukarram opa Turumboy o'tirgan ekanlarda. Men birikta 3 ta qo'shiq aytdim. Keyin meni chaqirib oldilar. O'g'lim, menga juda yoqib qoldingiz. Bahorga kelib ishlamaysizmi dedilar. Yo'q, xudo deyman-u. Ishlayman dedim. Bu masalan falon kuni kelasiz bahorga olamiz dedi. Keyin men Toshkentga kelib, u bahor ansamblida xonanda bo'lib ishladi. Qunduz Mirkarimova rahbar bo'lgan, Mukarrama Turg'unboyeva birinchi, keyin Qunduz Mirkarimova ular katta san'atkor rahbar bo'lgan paytda Ahmadjon o'sha yerda xonanda bo'lib ishladi. Mana Xayrulla Lutfullayev bilan birgalikda ular ko'p nimalarga borib kelardi, chet davlatlarga, gastrolga. Bahor ansambli juda mashhur ansambl. Unday modellarni u yoqqa ishga olmasdi ham. Ana o'shanda Ahmadjon o'zini o'sha nevelik ijodiy nimasini boshladi faoliyatini. O'ziga xos. Pastda ham deyarli bir xil turadi, tepada ham deyarli bir xil turadi. Keyin xuddi o'sha davrdagi mashhur san'atkorlarga o'xshab, soz chalishdi ham Ahmadjon aka ancha ustasi farang edi. Soz ustasi birinchidan, ikkinchidan yaxshi muzikant. Yaxshi sozanda, chiroyli tor chaladi. Uchinchidan yaxshi ovoz sohibi va bularni uyg'undagi ham qalam sohibi. Ularni hammasini uyg'unligi o'zini o'sha ish jarayonida, hofizlik jarayonida o'z-o'zini ko'rsatib turibdi. Ahmadjon akalarning yutug'i
aytaylik, mesela Xayrulla Lutfullayev ham asosan yalla aytadi. Kishi birga ishlaganmiz u kishi bilan ham. Ahmadjon Shukurov ham bahorda ishlaganligi uchun asosan yalla aytgan. Lekin bir-biridan tubdan farq qilgan. Ovoz ishlatish ham, ovozdagi sheva ham, talaffuz ham, ohang tanlash ham, parda bilan ovozning munosabatlari ham, pardaga bo'lgan ijodiy yondashuvlar ham hammasi bir-biridan tubdan farq qilgan. Bular shuning uchun ham hozirgacha o'z san'ati bilan yashab kelgan. Lütfi sözini min lütfuna tabin yeter olçak. Ah sen teki mahrubi suhandan itilipsin. Ah sen teki mahrubi suhandan itilipsin. Ey Türk'i Durmanı boğu bulardı. Çünkü bir kanserde çıkış bana nasip etti. Bir de koşuk ayettim. Keteman desem, yine kogun değişti. Bir de aşağı yetiş gerek. Kim kete adı genedim, yine tuvakta atıştım yine. Yine bir de ayet hasan değişti. Ama bir de ayet yaptı babası. Bir farsandaki Kudur Rahmanlık, Şarafot'a çıkıp kırıp geldiler de, ama bir kırışım yine kulübüme ahkam işte oldular. Oğlum, bu koşuk kayırdı mı örgün kanser dedi. Ayetim, Buxoroda o'rganganman. Juda qoyil qilib aytding o'g'lim. Deb yonda o'tirgan rahbarlarga bu yerda qarashib yuringlar, mukofotlarga tavsiya qilinglar buni. Maktab ko'rgan dedilar-da, dumog'im choq bo'lib ketdi. Unvonga bizni ham tavsiya qilishdi. Birinchi marta o'zimga xizmat ko'rsatgan artistik unvonni o'sha nomaga berishdi-da. 98-yillar dedi chamamda, o'shanda birga ishlash bizga nasib qilgan. Sadrın aynı namlı Buxoro viloyat musiqali drama va komediya teatrining bosh rejissyori bo'lib ishlab turgan bir paytimda Ahmadjon aka shu teatrda direktor lavozimida ishlashga kelgandi biz bilan. Umuman Ahmadjon Shukurov keyin o'sha Buxoroda musiqali drama teatri bor. O'sha yerda direktor bo'ldi. Teatrda o'z direktor yo'q, teatrga direktor bo'lasiz deydi. Men aytdim, yo'q, men shu mehnat daftarcham Nima bo'lsa bo'ldi, men oddiy qo'shiq ham aytib yuraveraman. Yo'q, shu kun direktor bo'lasiz deyishdi. Keyin o'sha meni ishga olmagan teatrga o'z avradan borganimda, shu yerda direktor bo'lsam bo'ladi, bunaqa ta'dir taqozosi qarag edi. Kunlardan bir kun ularni xonasiga kirib, zindan kuzatsam, bir narsalarni qoralab turibdi daftarda, qog'ozda. Ahmadjon aka bu Nima ishlar bilan bandsiz? Nimalarni yozib turibsiz? O'tgan gapiram. Gal kirsam ham yozayotgan edingiz, hozir ham kirsam yozuv ustida ko'rib turibman sizni. Endi men shoir o'g'li bo'lganim uchun azmi ko'pmi? Shu qalam ham qo'limizdan keladi. Shu Buxoroda degimdan teatrga keldim, endi bir nima bo'lsin degan ma'noda Buxoro tarixini tasvirlangan, o'z Narshahi degan tarixchi bobomiz o'tganlar. Shu foydalanib oldim, Malika Buxoro xudod degan musiqa drama yozdim. Keyin u bir pyesa ham yozdi. Malika Buxor xudod degan. O'sha pyesa qo'yildi. Bu pyesani menimcha shu Anvar qo'ydi. Anvarjon degan rejissyorimiz bor, Azimov. O'sha kishi qo'ydi. O'shanda juda ko'p katta bir shov-shuvga ham aylanib ketdi bu pyesa. Ruxsat berdilar, keyin borib olib o'qisam. Yaxshi asar. Tavsiye etken, şu 4-5 varak bulsayam, bütün geplerini yapıp bulgen şu asarın içinde. Kalganı fakat rejissura gibi olduk. Kim ben Ahmadjon aka ettim ki, Ahmadjon aka bu çırayla asar buldu. Bunu halkımız kuruş gerek. Respublika Madaniyat Vazirliği kürüp çıkıp, hem bunu da kemşiksiz davlat muhalaştırışı bu işe tasdırlaştı. Bunu koyduk, Bunu bana Uka Hanım, Özbek'in hizmet kursuyla artist Anwar Azimov degan yaxshi talantlı rejissyor bu. O'sha sahnalashtirdi. Spektakl juda chiroyli qabul qilindi. Davlat komissiyasi tomonidan, yana Madaniyat vazirligidan kelgan mutasaddi
ustozlar kelib spektaklni bir ovozda qabul qilib ketishdi. Juda chiroyli spektakl bo'lgan. Tezda jalim chiqdi odamman, shu birta rahbariyatdan gapim qochib qoldi. Ular kelib o'zimdan nima qilmasdan nuqul shuma yozgan asarga kelib to'xtashdi. Bu bo'lsa respublika tasdiqlagan. Davlat nimasi kiritilgan. Keladi-da yo'q shu qo'ymaysizlar deydi. 3-4 marta sahnani ko'rdim bilan u ham ketdi. Ishimdagi alamlardan bittasi shu. Bu odam nafaqat hofiz, nafaqat shoir, bu odam tarixni ham chuqur tushunadigan inson. Agar bu tarixni tushunmasa, tarixni bilmasa, Malika Buxor Xudotiyani Shohsay Davron asarini yaratish juda mushkul bo'lardi. Shu tarixlarga asoslangan holda, tayangan holda uni kelib chiqishini chuqur o'rganib turib, shu asarni yozishga jur'at etgan. Ahmadjon Shukurov nafaqat iste'dodli san'atkor, balki chin ma'noda haqiqiy ustoz hamdir. U san'atga endigina kirib kelayotgan yosh iste'dodlarga saboq berish bilan bir qatorda ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga ham alohida e'tibor qaratib keladi. Zarafshon ansamblini tashkil qilgan, birinchi Zarafshon ansamblini tashkilotchilaridan biri va birinchi badiiy rahbari bo'lib ishlagan. Bitta hunar kamlik qilganda ham she'r yozish ham uni aytish xonanda sifatida ham deylik rahbar bu keyinchalik bu Zarafshon degan ansambl ochildi. U yerda asosan o'sha Zarafshonda bu Buxoro folklori qo'shiqlari ijro etildi. Bu yerda o'sha Buxorchalar, Mavriylar, Buxoro maqomidan, Shash maqomidan lavhalar yaxshi bir ansambl edi. Bu yerda raqqosalar ham bor edi. Yo'da xonandalar ham bor edi. Jam mashhur bo'lib ketdi shu ansambl o'sha yillarda. Filarmoniyada Zarafshon folklor ansambli ochildi, buni rahbar qilib o'tkazishdi. U yerda o'zim rahbar bo'lib shu Zarafshon vohasi san'atini nima deydi? Professional darajaga folklor ansamblini qilib katta kollektiv bunyodga keldi. U bilan ham ancha mamlakatlar kesib chiqdim. Katta-katta konsertga chiqdik. Ahmadjon aka shogirdlar juda ko'p. Sirdaryo, Samarqand, hamma joyda bor. Ansambl ham ko'pchilik shogird nima qilib turardi? O'sha shogirdlarga qimmatli maslahatlar berardi. Samarqandda bo'ladigan Sharq taronalarining Grand Prix'sini olgan Sohib Niyozov, xalq hofizi. Ular ham menda rahbarlikda birga ishlashdi. O'lmas Rasulov bastakor, xalq artisti. Ular ham ishlashdi. Baholi Qutot ham shogirdlik ham ustozlik ishini amalga oshirganmiz qo'limizdan kelgancha. Mani o'zimni xizmat ko'rsatgan artist unvonimni olishimda ham ko'p jonbozlik qilgan Ahmad aka. Juda ko'p. Shu borib, meni tushuntirib, boshqa bo'lib, nafaqat men, juda ko'p odamlar, Firuza Ochilova degan
kızımız o tavuşun vardı yakışı. Şunu yani kuşlar bu ünter yaratıp yergen var. Bunun kısçası var, Gilyar'da okuydu. Şams-ı Nur degen. Ular gibi örgüt yapma. Ya kolu verince köp gelip getişen de kolu denge örgüt yapma. Sen buraya çıkıldı. Özbekistan halk artisti onunla birleşti. Ondan sonra DK'da böldü Karakalık Bokistan'a şu borganımda Karakalık Bokistan halk artisti birleşti. Bana şu hizmetleri inovatga alındı. Bana Özbekistan halk artisti unvanı aldı. Karakalık Bokistan halk artisti böldü. Bunu ya hangi biri vermeydi? Demek ki işte, onun layık topuldu. Çünkü demek yarışa iş kıldı. Devletimizden avvalambor xalqimizdan ham men roziman. Shu ozgina mehnatimni e'zozlab shu darajalarga yetdim. Men Ahmadjonga uzoq umr tilayman. Sihat salomatlik tilayman, sog' bo'lsin. Doim mana shunaqa xalqning nazariga tushadigan san'atkor bo'lib qolsin. O'ylaymizki, bunday qalb egasi, san'atga bunday fidoi odam, bunday keng tafakkur egasi hech qachon icattan toxtamaydı. Umurları uzun bulsun, rızkları faravan bulsun. İcadigi Barkamonlik dedi, bu için koprak ekranlarda kuruştu. Yaşlar hem onlardan ibret alıp açısını bize güzel haklardık. Barber icat kılışı gerek. Benim 72'ye kırken bu zaman hazırım icat kılıyım. Ahmacan hali yaş, bende 2 yaş yaş. Yeni 72'ye kırıktı. Uzoq umr, ijodiy barkamollik, ijod qilsin, doim xalq bilan birga bo'lsin. Fursatdan foydalanib, o'shiga uzoq umr, sog'salomatlik, ijodlariga barkamollik, baraka tilab qolamiz. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Yana bularda yoshlarimiz sharoit dunyoda keng bo'ladi. Bir qayta yoshlik davrim boshlanganda edi, keng hunar ko'rsatardim u. Afsus, umr o'tib ketar ekan san'atkor yoshlarimizga, davlatimizga yordam bo'lishi uchun shu konsert berishadi, nima qilishadimi azini shu hech bo'lmasa mana nuronlar jamg'armasi bor. Haligi nimalar bor, yetim yesirlarning nimalari bor. Shu topgan mablag'lar shu yordam berish kerak shularga. Duo qilishlari kerak. Faqat qo'shiq aytdim, nom chiqdi, o'zim uchun tem kirsin degan gap bo'lmasa kerak. Men ustozlarim ko'rganman shular. Masalan, Komiljon aka o'zim bilaman men. Bir to'yga borsa-ga, xudo rahmatlik ahvoli og'irroq bo'lsa to'yda tushgan o'sha 2-3 so'm pulni ham tashlab keladigan odatlari bor edi. O'zi bunaqa narsa nimagadir kamayib ketdimi, yo'q bo'lib ketdimi bilmayman. Bu o'zida o'sha topgan tutgandan davlatga yordam bo'ladi, xalqimizga yordam bo'ladi. Sağırım kilmedi
parça ketgan kildiyu ul g'am g'usorim kelmadi ey ko'zim qon yig'lakmay chashmi xumorim kelmadi ey ko'zim qon yig'lakmay chashmi xumorim.